بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. O'tgan darslarimizda agar es bilsak, amr bimaruf haqida gapirib o'tgan edik. Amr bimarufni sharoitlarini aytib o'tdik, ularni pog'onalarini aytib o'tdik va xuddi shunday amr bimarufni ahkomni ham aytdik. Albatta biz ba'zi bir amr bimarufda savol berishlaricha aytilganki, xo'p, inson amr bimaruf qilganda birinchi o'rinda juda axloqli, muaddab va odobni rioyat qilgan holda gapirish kerak. Qo'pol qilingan amr bimaruflar avvalasi ta'sir qilmaydi, keyinchalik insonni qalbida yomon ta'sirlarni ko'rsatadi va insonni ba'zi paytlarda o'zi gunohkor ham bo'lib qolishi mumkin. Shuning uchun amr bimaruf qilgan paytida inson xuddi o'zini farzandiga, ya'ni ota va ona sifatida amr bimaruf qilish kerak. Yumshoq, muloyim, juda kulgi va yaxshi amallar bilan bajarish kerak. Va xuddiki shunday ba'zi bir amr bimaruflar bor, agar yaxshilik bilan tushunmasa inson aytib o'tganimizdek qo'pol holatida o'zini amali bilan ko'rsatish kerak, aloqada uzish kerak, misol aloqalar kerakli joylarda va o'zini ko'rsatishlik bilan g'azabini ko'rsatishlik bilan amr bimaruf qilinadiki har biri o'zini o'rniga ega. Yana ham aytilganki, amr bimaruf qilgan paytida inson birinchi o'rinda harakat qilish kerak tarafdagi ta'sir ko'rsatishlikka va u tuzalishlikni. Xolis aytish shart emas. Misol, men faqat aytamanu bajarsang bajaribsan, bajarmasang bajarmabsan degan gaplar bo'lmaslik kerak. Inson chin qalbdan Xudo uchun va Alloh uchun uning xizmatkori bo'lgan niyatda bajarish kerak deyilgan va bizlarning maqsadimiz uni to'g'ri yo'lga boshlashlik yoki yomon yo'ldan saqlashlik. Faqat va faqat maqsadi biz mana shu bo'lish kerak. Insoniyat burchini bajarishimiz kerak. Garchi din zarga aytmagan taqdirda ham har bir inson o'zini vijdoni orqali amr bimarufda o'zini mana shu insoniyatlik jihatidan burchi deb bilib, yomon ishlardan saqlash kerak. Har qanday harom ishlardan saqlantirish kerak. Va saqlagandan keyin albatta to'g'ri yo'lga boshlashni ham nasihat berish kerak deb aytilgan. Xo'p, bu bahsimiz tugadi. Ammo yangi bahsimizni bugun boshlamoqchi biz va bu bahs tijoratga tegishli va oldi-sotdiga tegishli. Ki inson bu dunyoda islom dinida nafaqat ibodatlarni, ya'ni mana shu maxsus bir ro'za, namoz, haj masalalarga tegishli. Balkim inson islom dinida har qanday qilayotgan amali, hayotidagi qandaydir ko'rsatilayotgan ishlari hammasida ibodat bilan va Allohning hukmi bilan bajarishligi shart. Ulardan biri ana shu oldi-sotdi masalasi. Inson bozordan bir narsani sotib olish niyatida boradi yo bozorga bir narsani sotish niyatida boradi. Hattoki bozor emas, hozirgi zamonlarda turli deylik uslublar bilan oldi-sotdi qilinadi. Mana shu usullarda ham inson Alloh taoloning buyurgan ahkomi bilan bajarishlik kerak. Chunki mana shu ishlarda ham harom yo'llari bor. Harom yo'llardan tashqari makruh yo'llari bor. Mustahab va muboh yo'llari ham aytib o'tilgan. Payg'ambarimizni ham hayotlarda agar o'qisak, payg'ambarimiz juda tijoratchilari ichida juda yaxshi tijoratchi bo'lganlar va oldi-sotini juda yaxshi bilganlar va ilohiy ahkomlarni rioyat qilib kelganlar va bizlarga albatta o'rgatganlar.
Mustahab masalasida kelsak, mana shu kasbkorlik va daromad inson pul topishlik yo'li bilan eng mustahab amallardan biri u oldi-sotdiga aytiladi. Ya'ni bay'a masalasiga tegishli. Tijoratni juda ko'p rivoyatlarda tavsiya qilinganki, inson agar tijorat bilan shug'ullanib, oilasini boqsa, mana shunday ishi uchun ham alohida savob amallarini olgan bo'ladi. Chunki tijoratning o'ziga yarasha hadis va rivoyatlarda savobi yozilgan. Endi biz masalani ko'rib chiqamiz desak, xo'p, birinchi o'rinda oldi-sotdi masalasida inson oilasini boqishlik uchun bir narsani sotib oladi. Faqatgina o'zini shug'li bo'lmasa ham. Masalan, meni shug'lim bir narsani sotish emas, ammo sotib olishlik uchun men oilamga ketirishim kerak, oilamni boqishim kerak, sotib olaman. Ammo ba'zilarni esa shug'li mana shu, ya'ni oldi-sotdida faqat sotish masalasida shug'ullanadi. Va mana shularni ahkomlarini ko'rib chiqishligimiz uchun biz bir nechta sharoitlarni ko'rib chiqamiz. Birinchi o'rinda oldi-sotdidagi harom amallarni sizlarga aytib o'tamiz. Nima ishlar harom bo'lishi mumkin? Ham sotishda va ham sotib olishlikda. Birinchi o'rinda aytilganki, najis narsalarni sotish va najis narsalarni sotib olishlik ehtiyoti vojib, harom deyilgan. Faqatgina ba'zi bir joylarda maxsus o'zini dalili bilan ruxsat berilgan. Masalan, qon. Qon najis va uni oldi sotishlik masalasi mushkil bo'ladi, lekin sharoitiga qarab u qonni sotib biladi. Masalan, inson kasal bo'lib qolsa, ba'zi bir qonlarga muhtoj bo'lgan kasalliklarga duchor bo'lib qolsa, albatta u qonni sotish ham mumkin va sotib olish mumkin deb aytilgan. Yana bir harom masalalardan biri va u shundayki, qimordan foyda ko'rishlik. Qimor masalasida o'ziki harom ish, ammo undan tashqari men qimor o'ynamayman. Men qimor ish bilan shug'ullanaman. Men faqat qimordan foyda ko'raman deyishi mumkin. Hatto qimorni o'ynamagan taqdirda ham undan foyda ko'rishlik harom deyilgan. Yoki masalan, endi xo'p, undan ko'rishlik, masalan, apparatlarni sotish. O'ziga yarasha qimor o'ynayotgan apparatlari bor, qimor o'ynayotgan har xil asboblari bor. Xo'p, asboblar har xil bo'ladi, men uncha yaxshi tushunaman. Har kim o'zi biladi va bu masalada murojaat qilishi mumkinki, qaysi asboblar qimorga kiradi, ki ulardan saqlanaylik. Hatto o'sha asbobga sababchi bo'layotgan narsalardan foyda ko'rishlik, o'ynashidan tashqari foyda ko'rishlik harom deb aytilgan. Yoki masalan, o'g'irlangan narsalar, qimordan keltirilgan narsalar ham harom, o'g'irlangan narsalardan ham sotish va sotib olishlik harom deb aytilgan. Chunki u narsa mumkin emas. Yo muomalada qilgan payt, muomala qilgan paytida ribo, ya'ni sutxo'rlik muomalasida ham harom deb aytilgan. Sutxo'rlik muomalasi faqatgina pulni sutxo'rlikka berishlikda emas, balki ko'p muomalalarda inson sutxo'rlikka duchor bo'lib qoladi. Bu masalada ham mana shundan topgan foyda va daromad harom etilgan. Ba'zi gumroh etuvchi va insonni adashtirayotgan kitoblarmi yo insonni adashtirayotgan kinolarmi, insonni yo'ldan urib va noto'g'ri yo'lga boshlayotgan deylik, har qanday asboblar harom etilgan oldi sotishi. Masalan, kitob endi hozirgi zamonlarda, notinch zamonlarda har xil kitoblar bo'ladi. Inson u kitoblarni o'qigandan keyin albatta fikri buzilib va noto'g'ri yo'lga borishi mumkin, xato yo'lga borishi mumkin, gunoh yo'llarga kirib ketishi mumkin. U kitoblarni sotib olish ham, sotish ham harom aytilgan. Nafaqat kitob, balki bir maqola, bir varaq, nafaqat va bu narsalarga tegishli. Balkim, masalan, CD-lar, disklar, kinolar, har qanday ma'ruzalar, bularni hammasini sotib olish va sotish harom etilgan va mumkin emas. Faqatgina ba'zi joylarda, endi bu balkim insonni shaxsi o'ziga tegishli bo'lishi mumkin yo davlat ma'murlariga tegishli mumkinki, ularni dushmanni o'rganib chiqish niyatida sotib oladilar, o'rganib chiqadilar dushmanlarga javob berishlik uchun yo xalqni shu narsadan ogohlantirishlik uchun oldi sotdi qiladilar. Unda ruxsat berilgan deb aytilgan. Mana shunday masalalar endi
bu narsani yaxshi o'rganishlik biz uchun. Yana bir masala borki, dushmanni kuchli qilish uchun ba'zi bir narsalar sotilinadi. Masalan, dushmanga bir narsani sotiladiki, u agar o'shani sotib olsa, musulmonlarga qarshi chiqishlikka yordamchi hisoblanadi. Yoki musulmonlarga qarshi chiqishligini rejalashtiradi. Mana shu ishlardan ham saqlanish biz kerak. Oddiy misol, masalan, men agar kompyuterni bir kishiga sotsam va bilsamki, mana shu inson shu kompyuterdan musulmonlarni tinchligini buzish uchun ishlatadi, bu ishni ham soltish va sotib olishlik harom etilgan. Ba'zi bir joylarda bu harom amallar aytilgan, ba'zi joylarda esa oldi sotilar makruh deb hisoblangan. Ya'ni iloji boricha saqlanish kerak deb aytilgan. Masalan aytilgan, yo zamonlarda saqlanish kerak deyilgan. Masalan aytilganki, past insonlar bilan oldi soti qilish mumkin emas. Xo'sh, biz qayerdan bilamiz bu inson pastmi yo past emasmi? Past deganimizda shu ma'nodaki inson ojiz va juda umid inson bo'lishi mumkin. Fikri yaxshi ishlamayotgan, yaxshi andisha qilmayotgan, zihni ochiq bo'lmagan insonlar bilan oldi soti qilish makruh deb aytilgan. Chunki ular bilan muomala qilgan paytida ko'p tushunmovchiliklar bo'lib qoladi. Inson tushunmovchilik bo'lgandan keyin ba'zi paytlarda muomala buzilishi mumkin, ba'zi paytlarda insonning o'zi buzilib qolishi mumkin. Yana bir makruh amallardan biri, inson namozni boshlangan azon vaqtidan to quyosh chiqqan paytigacha bir narsani sotib olish yo sotishlik makruh deyilgan. Xo'sh, makruh deganda, ya'ni mumkin faqat og'ir sharoitlarda, juda qiynalib qolgan paytlarda mana shu ishni qilishi mumkin. Ammo qolgan oddiy holatlarda bu ishdan saqlansa yaxshiroq. Ya'ni azon vaqtidan to quyosh chiqqancha. Quyosh chiqqandan keyin savdo sotib qilishlik makruhlik holati bo'lmaydi. To quyosh chiqqancha faqat makruh deb aytilgan. Masalan, agar bir kishi bir narsani sotib olmoqchi bo'lsa, sotib olayotgan paytida ikkinchi kishi qo'shilib xuddi shu narsaga yana qo'shilib savdosini buzish niyatida bo'lmasa ham yo buzish niyatida bo'lsa ham qo'shilishlik makruh deyilgan. Bu ko'p uchrab qoladi. Masalan, savdogar uy bizga bir narsa sotishga olib keladi yo bir davrada sotishga olib kelgan paytlarda bir kishi shu narsani sotib olaman deb oldi. Bu muomala bajarildi sotuvchisi bilan. Ammo ikkinchi inson ham qo'shilib, "Yo, men ham shu narsani olaman. Meni ham sotasan, men sana ko'proq beraman" degan bo'lishi mumkin. Bu holatlarda bu ish makruh deyiladi va bir kishining muomalasiga qo'shilish mumkin emas, yaxshi emas deb aytilgan. Masalan, yana bir narsa aytilganki, bu ishlardan tashqari har qanday holatlar bo'lsa muboh deb aytilgan. Mubohni ham shart emas. Endi mana shu makruhni aytdik, haromlarni aytdik. Undan tashqari holatlarda agar bajarilsa muboh bo'ladi. Endi mustahab amallari ham aytilgan. Mustahab amallarni ham aytib o'tamiz. Sharoitlarni ko'rib chiqaylik. Endi oldi sotida insonning o'ziga yarasha sharoitlari bor va bu sharoitlarni inson bilishligi kerak. Masalan, bu narsalar ham bittasi shundaki, birinchi o'rinda yaxshi va isi xushi joyda bo'lgan holatida muomala qilish kerak. Agar inson hazil bilan bir narsani men sotib oldim, bo'ldi, mendan pulini olasan deb hazil niyatida aytsa, bu muomala botil hisoblanadi. Yoki aksi holda bir narsani hazil sifatida men sana sotdim, ol deb aytsa, lekin jiddiyat bo'lmasa bu ishida, bu ahkom bo'yicha muomala botil sanaladi va bu muomalani bajarishlik mumkin emas deyilgan. Chunki oldi sotida insonda jiddiyat bo'lish kerak, hazil huzul bo'lmaslik kerak. Keyin u muomala tijorat yo oldi sotdi muomalasiga kirgan hisoblanadi. Sotuvchi yo sotib oluvchi ham o'z ixtiyori bilan bajarish kerak bir narsani. Bu har bir amalda aytilganki, har qanday ibodatdan ham oldi sotidan ham har bitta muomalada aytilganki, har bir kishi o'zini ixtiyori bilan amalga oshirish kerak. Agar meni majbur qilsalar bir narsani sotishga, u haqiqatdan ham sotishga kirmaydi va botil muomala deb hisoblanadi. O'rtada mana oldi sotib paytida albattaki uni egasidan, masalan buyumni egasidan narxini kelishib, narxini sotishligini bildirib va yoki jins va o'sha narsani nimaligini aniqlashimiz kerak.
sotib olayotgan va sotayotgan inson nimaligini va nishpulligiga sotishligi aniqlanishi kerak. Bu aniqlashligi shart deb aytilgan. Agar inson masalan mana shu holatda bir narsani sotish niyatida aniq qilmasa, nimani sotayotganini yoki pulini aniq qilmasa, mana be mayli keyinchalik narxini kelishamiz desa, bu muomala buzilgan va muomala to'g'ri emas deb aytilgan. Agar masalan bir narsa o'lchov miqdorda bo'lsa, biz faqat narsa misolda ketdik. Agar bir narsa o'lchov miqdorda bo'lsa, albatta sotilayotgan o'lchov miqdorini ham belgilash kerak. Men bug'doy sotaman, birinchi sotopam. Xo'p, gap yo'q, birinchi masalan nech puldan? Birinchi masalan 5000 so'm, to'g'rimi? Xo'p, mayli masalan men 5000 so'm birinchini olaman. Olib ke. Bida miqdor aniqlanmadi. 5000 so'm nima? Qopimi yo kilosimi yo bir havujimi? Aniq qilinmadi. Bu muomala botil hisoblanadi. To'inki bu muomala aniq qilinib, miqdori belgilanmasa, muomala hisobga kirmay va bu oldi sotdiga kirilmaydi. Albatta, tabiiy holatida inson ko'pincha bunday xatolarga yo'l qo'ymaydi, ammo vazifa sifatida ahkomda aytib o'tamizki, agar o'lchovlik miqdori bo'lsa, uni belgilash, aniq qilish kerak. Chunki ba'zi bir qimmatbaho narsalarda kimdir gram orqali hisob-kitob qiladi. Kimdir milligram orqali hisob-kitob qiladi. Agar sotuvchining maqsadi milligram bo'lsa, masalan, mana shu qimmatbaho almas toshni milligramni nazarda tutib 5000 degan, lekin milligram deb aytmaydi. Bu 5000. Endi toshda albatta gram bo'lmaydi, toshda kvarts bo'ladi. Endi o'ziga yarasha, men misol tariqasida aytaman. Milligramni nazarda tutgan bo'lsa, milligramligini aniq qilish kerak. Sotib olayotgan ham so'rashligi shart deyilgan. Aniq qilinmasa muomala buziladi va muomalani qaytadan qilish kerak bo'ladi. Xo'sh, bahsimizni yana davom ettiramiz. Kelgusi darsimizda ki uning odoblari va oldi sotini yana ba'zi bir ahkomlari va ba'zi bir makruh ishlarini ham aytib o'tamiz. Inshaalloh. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Yeah.